Turdingizmi? Oyijon, man bu o'g'lingiz menga xiyonat qilib yurgan ekanlar. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Bitta qiz bilan parkda aylanib yurgan ekanlar. Nima? Nima? Menmi? Men a? Shu issiqdami? Yashamagu. Вот это поворот! Ko'zim. Kelinga xiyonat qilib yuribsanmi? Iflos. Kelin munosib vaqtdan ham xiyonat qildimi? Bilmasam, oyijon. Oyi, bu tentak keliningiz homilador-ku. Har kuni tushida nimamish? Men xiyonat qilarmishman. O, kassoy, o'ng bilan tushga farqiga bormaysan. Tushingizdami, o'ngingizdami? Manimcha tushimda, oyijon. Tashingizga uray. Sizga ishonib, ko'zimni nuri, qalbim g'ururi, o'g'limga ozor berib o'tiribman a. Oyi, siz menga ozor bermadingiz. Siz meni o'ldirmoqchi bo'ldingiz. Man sal adashibman. Bora qolay. Oyijon, oyijon, oyijon. Ha, kelin, uyg'ondingizmi? Aniq ko'rdim. Ani o'g'lingiz menga xiyonat qilyapti. Shu gap rostmi? Sen o'zing kim deb o'ylayapsan, ha? Dunyoda bitta sen homiladorsan-da. Sen homilador bo'lding, aqldan ozding. Tur o'rningdan. Oyijon, oyi dedim. Kelin. Rostdan ko'rdingizmi? Manimcha o'xshatdim u. Man tepaga chiqay. Sizni yana tushimda ko'rdim-da. Tushing bilan qo'shmazor bo'l. Albatta. Shunday oyijonga aytgim kelyapti-da. Aytaymi? Faqat oyimga emas. Bo'pti. Oyijonga aytmayman. Faqat bitta shartim bor. Men za tirik qolsam bo'ldi. Shu yermidi? Xullas, erimni yeb qo'ygan joyi bor-da. Odamni sharmanda qilding hammani oldida. Mayli. Men ketsam ketaveraman. Lekin oyijonga ikki og'iz gapim bor-da. Shoshma. Bo'pti, ol. San to'y. Marhamat. Rahmat. Boshqa tish ko'rmayman. Xayriyat chakaga o'chdi. Sizdan 45 million. Onasini emsin. Undan ko'ra kaltak yeb o'lib ketsin, arzon tushardi-ku.